Assalomu alaykum tomosha qilgan hurmatli tomoshabin do'stlar va qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlarga uyga tashrif loyihasi bo'yicha didor ko'rishtiribmiz va bugun biz Andijon viloyati Marhamat tumani sentridamiz. To'g'ri zo'r ekan, nima uyingiz oldida bo'lsa-da, yoshlar kafesi deb ataladigan hamma yoshlar kafesi studio oshxonadamiz. Hozir men oldida meni mahallam shuni ertalab turdim-da, bugun tashrif bordim. Sekin yana chiqdim, juda zo'r bo'ladi, to'g'risi. Bizim Nizomiddin aka murojaat qilgan Faridaxonani, ya'ni onajonlarning taomlik ayollari hozir kirib, ana shu Faridaxonamizga shu sovg'alarni topshirib, chiqamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekranda nomerlarga bexijolat telefon qilaverasizlar. Gapiring. Juda ham ajoyibda ta'sirli gaplar bo'ldi va uyga tashrif navbatdagi soni biz kim bemor bo'lsa gapisak Rab basar tanamı Assalamu aleyküm Hasta kılma onamı Ularsız yaşayış olur Assalamu aleyküm Ağlamı Utanamam ey tanrım Hasta kılma onamı Assalamu aleyküm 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 umriga rizqiga barakat yetsin ustozimiz. Bunaqa tug'ilgan kunlardan juda ham ko'pini o'tkazishga nasib qilsin. Loyiq ana shu nima qilgan tabriklagan bolalarni ham, sizlarni ham umrlaring uzoq, rizqlaring ulug', martabalaring baland bo'lsin. Loyiq safarlari bexatar bo'lsin. Topkanlari to'ylarga buyursin. Shu yuraklarda nima talabi, maqsadi bo'lsa, ezgu ularga yetishlik nasib hammasiga bosh bo'lsin ilohim. Musofirlik yo'lida bilgan mingdan ming rahmat. O'qiyapti bolalarni, tarbiyalayapti. Sizlarga ham katta rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Yaxshi joylardan kelganlar, musofir deb aytaman. Inshaalloh. Nechta bolasiz bolajon? To'tta. Rossiyada qaysi biri? Nizomiddin aka yana. Xolosmi yo yana bormi? Endi bugun ketadik to'tta. Ha, o'sha yana Nizomiddin aka jo'natdi biz, yana boshqa bormi-ki farzandlari deganiga musofirda yana boshqa bola bormi-ki deb. Mana endi ayajon, o'zingiz ham bir chiroyli bir dildagi niyatlar bor bo'lsa bildirib qo'ying, Nizomiddin aka ko'rib xursand bo'ladi. Ya'ni, ilohimning o'sha yo'qlagan bolamni ham tanjonlari sog' bo'lsin. Alloh umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Qo'sha farzand bolalarini orzusini birgalikda ko'rsin. Alloh akbar. Rahmat aytgansiz kelsangiz. Xo'p, endi bular dugonalarmi? Dugonalarda endi sindoshlar, qoyil. Mana tabriklar bo'lsa, bir ikki og'iz chiroyli bildirib qo'yishlar mumkin, esdalik bo'lib qoladi. Qani kim tabriklaydi? O'rtog'im dugonam, o'zining mehribon dugonam Faridaxon. Tug'ilgan kuningiz bugun 60 yoshligingiz o'rta. Bunday yoshlarni ko'pini ko'ring, bolalaringizni orzu-havosini ko'ring. Alloh tilay maqsadlaringizni bersin. Hamisha nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizni bersin. Musofir yurtida yurib, sizni yo'qlagan o'g'lingizni qo'shganini qo'sha qarsin, baxtli bo'lsin, topkanlariga baraka bersin. Musofir yurtida hamisha Allohim qo'llab-quvvatlasin o'rtoq. Shunday sizni 60 yoshligingiz o'sha yerda turib yo'qlabdi bolalaringiz. Allohim topkanlariga baraka bersin. Hamisha bolalaringizni orzu-havosini ko'ring. To'ylarda bosh bo'lib, yuzlarga kirib, yuzlardan yulab-yulab o'tkazib yuring o'rtoqjon. Hamisha nima natijangiz bo'lsa, o'sha bolalarning qatorida yurib, bolalaringizni orzu-havosini ko'ring. Bunday yoshlarni ko'pini ko'ring. Inshaalloh. Rahmat. Yana kim tabriklaydi? Mana hammamiz to'planib yig'ilib o'tiribmiz. Shu tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Bolalaringizning orzu-havosini ko'ring. Yana yaxshi kelinlardan ato qilsin kichkiningizga ham.
bu katta safarlar bir hata qorib doim beshkas bedard yursin. Yigit qullarim, temir qullarim, devonay bahodim qo'llab-quvvatlasin, madad tarbiyat qilsin, pullari ko'paysin, yaxshi kunlarga nasib qilsin, kelib to'ylarni qilib, doim sog'-salomat bo'lib, sizga hamroh bo'lib yursin. Siz ham tanijoningiz sog' bo'lsin. Shu yoshlardan yana bir nechtasini ko'rib, shu bolalarning huzur-halovatini, rohatlarini ko'rishni nasib qilsin. Mehnat bilan qildingiz ishlaringizni, endi rohatini ko'ring. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Doimo hammamiz yana oyini shukrlarga, yana yillarga esalomat, sog'-salomat yetaylik. Mana shu bolalarimizni ham baxtini bersin. Uylanganlarga qo'sha qarisin. Uylanmaganlarga yaxshi kelinlardan ato qilsin. Yaxshi farzandlardan ato qilsin. Ahli solih, soliha farzandlarni bersin Xudoyim. Tanijonlari sog' bo'lsin. Hamisha ota-onasiga hamroh bo'lib, yo'ldosh bo'lib yursin. Alloh aytlari, rahmat. Xo'p, yana bor tabriklaydiganlar? Bo'ldi. Agar gapirmaydiganlar yo'q bo'lsa, onajon yana bir tabrik qo'shig'imiz bor. Ushbu qo'shiqni jamiki farzandlaringiz nomidan qabul qila olasiz. Rahmat. Hozir ana ketayotgan bolaga ham bugun pul aparingiz bor ekan. Bo'ldi. Amin. Asi ketayotgan bolamiz ham safarlari bexatar bo'lsin. Beshkas esonaman ketmasin. Ishlab tarjoni sog' bo'lsin. Masud Faridaxonning xo'jayini o'tgan, xo'jayini Alloh xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Qorong'ular yorug' bo'lib, orqalari yorug' bo'lib, shu bolalarni har doim quvvat madad qilib tarbiyalab yotsin. Joylar jannatdan bo'lsin. Alloh. Endi esa qo'shib navbatga. Bugun navbat qo'shiqqa peskasi. Doim sog'-salomat bo'linglar. Sizning borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlarim kesilgan bu dunyoda. Yolg'izim borligingiz unutdim. Oshno topdim, balkim do'st topmadim. Oq kun kirlik bir qorda gul topmadim. Shamollarga sovurdim yulduzlarni. Lekin sizga bir shirsiz topmadim. Shamollarga sovurdim yulduzlarni. Lekin sizga bir shirsiz topmadim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Rahmat. Onajon sog' bo'lsin. Onajon bitta narsa sijolat bo'lib, endi ovqat kelmayin deyishayotgan ekan, rosa harakat beribdi. Albatta. Xo'p bo'ladi, rahmat. Qo'shiqni eshitamiz, qani vaqtni. O'ynay onam, dilingizda qolmasin armon. Mehrim qo'shib, kuylaysiz chin. O'ynay onam, o'ynay onajon. O'ynay onam, o'ynay onam, dilingizda qolmasin armon. Mehrim qo'shib, kuylaysiz chin. O'ynay onam, o'ynay onajon. Boshimdagi toj, alanga yangradi firoj. Baxt davlat, boshimdagi toj, alanga yangradi firoj. Farishtalik yoyib keng quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtalik yoyib keng quloch, 60 yoshlarga kirsin onam. Tabriklaymiz. Ilohim yuzlariga kirib yurgan xudo xohlasa farzandlaringiz baxtingizga doimo sog'-salomat bo'lsin. Keyingi yilgi tug'ilgan kuningizda ilohim mana shu musofirdagi farzandingiz bilan birgalikda hammala oilalaringiz jam bo'lib inshaalloh nasib qilsin. Endi bizga bitta chiroyli duo qilib bersanglar biz qayt. Qani ilohim. Yuzinglar yorug' bo'lsin hamisha.
mana shunday ekan, mana hojatlarni chiqarib, yerda xizmatlarni qilib, doimo yurishlik nasib qilsin. Rahmat katta. Boshlagan ishlaringiz Allohning tilaklarini o'tkazgan, boshlagan ishlaringiz Alloh yo'lib siyab, hamisha har doim yutuqlarda hamisha oldin bo'lib, olg'a bo'lib, topganlaringa baraka berib, boshlagan ishlaringizni Alloh qo'llab-quvvatlasin. Hamisha tilaklaringiz bersin bolalarim, yo'llaringiz olsin. Albatta, sizlar mana yana navbatdagi video tashkil loyihasi yetdi. Bo'lamiz sizlarga yoqdi biz jo'natganlar, yoqimiz bo'lsamiz, kamchiliklar bo'lganmiz, uzr so'raymiz. Siz ham video tashkil loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana ekranning nomerlariga beijozat boqmasdan, cho'chimasdan murojaat qilishingiz mumkin. Biz borib, tabriklab, ularni xursand qilib kelamiz. Like jamoasini kuzating. Endi o'zi endi gap bermoqchimiz. Xullas bizni kuzating, bundan buyog'i xudo xolasa vashiy zo'r bo'ladi. Xudo xolasa inshaalloh har doimgidek kundan kunga, sondan songa, ko'rsatuvdan ko'rsatuvga yaxshilashib boraveramiz. Xudo xolasa like, podpis, kommentariy va ushbu videoni yaqin do'stlarga yuborish istagingiz bo'lsa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.